bizlar sizlar bilan uchga bo'linish belgisini ko'ramiz ya'ni sonlarning bo'linish belgilari ya'ni bo'linish belgisidan biza qanday foydalanamiz agar bizlarga bironta sonni bersa mana shu son ikkiga bo'linadimi ha yoki yo'q uchga bo'linadimi ha yoki yo'q to'rtga bo'linadimi ha yoki yo'q degan savollarga javob olamiz demak bugun sizlar bilan biz hozircha mana shu videomizni o'zida faqatgina uchga bo'linish belgisini ko'ramiz qolgan videolarimizni kuzatib boringlar qolgan sonlarni ham bo'linish belgilarini joylab boramiz diqqat bilan qaraymiz ho'p do'stlar uchga bo'linish belgisi bu qanday demak biza o'rganganmiz sizlar bilan matematikada do'stlar uchga bo'linish belgisi bu sonning raqamlari yig'indisidan hosil bo'lgan son uchga bo'linsa bu son uchga bo'linadi nima ekan berilgan sonning demak mana shu son berilgan bo'lsa raqamlarni tii qo'shib qo'shibiqaekanmiz raqamlarni qo'shib chiqsak ya'ni mana qarang uchga sakkiz to'rtta ikki olti yetti beshni qo'shsak chiqqan son. Demak, qo'shib chiqishimiz bitta son kelib chiqadi ana shu kelib chiqqan sonimiz 3 ga bo'linadigan son chiqsa masalan 12, 27, 30, 33, 36, 39, 40 o'ttiz olti o'ttiz to'qqiz va hokazo chiqaversin demak xullas o'sha chiqqan sonimiz 3 ga bo'linadigan son chiqsa bu son 3 ga bo'linadi deb ayta Dostlar, bugun sizlar bilan uishni qilmaymiz boshqa ish qilamiz qaranglar raqamlarni men tiq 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 qo'shishni xohlamayapman e demak qanday usul boshqa qanday yo'lim bor menda diqqat bilan qaraymiz ho'p e'tibor qiladigan bo'lsalaring do'stlar demak mana shu xo'sh bir ikki uch to'rt besh olti yetti xonali son ya'ni olti million to'rt yuz ellik sakkiz ming bir yuz ellik to'rt olti million to'rt yuz ellik sakkiz ming bir yuz ellik to'rt degan yetti xonali sonni berdi men do'stlar 6 ga 4 ni qo'shaman 10 bo'ladi 10 o'nga beshni qo'shsam o'n besh bo'ladi ga 8 ni qo'shadigan bo'lsam nech bo'ladi 23 bo'ladi. 23 ga 1 ni qo'shsam 24 to'rt bo'ladi ga 5 ni qo'shsam 29 to'qqiz bo'ladi yigirma to'qqizga to'rtni qo'shsam o'ttiz uch bo'ladi demak raqamlarni qo'shib chiqdim 33 chiqdi demak 33 3 ga bo'linadi ha bo'ldi mana shu son ga bo'linadi deb aytishim kerak to'g'rimi lekin do'stlar men bu raqamlarni qo'shib chiqishni xohlamayapman demak e'tibor qilamiz nima qilamiz qaraymiz juda yam qulay usul do'stlar olti uchga bo'linadi albatta bo'linadi demak oltini o'chiramiz uchga bo'linganligi uchun agar olti men uchga bo'linmayman deganda oltini o'chirmasdik demak olti uchga bo'linganligi uchun oltini o'chirdik ketti olti demak to'rtga beshni qo'shamiz demak birinchi to'rtni o'zi to'rt sen uchga bo'linasanmi yo'q men uchga bo'linmayman demak beshni olamiz ikkalasini birgalikdada to'rtga beshni qo'shamiz to'qqiz bo'ladi demak to'qqiz uchga bo'linadimi demak to'rt bilan besh ketdi sakkiz aytdi men uchga bo'linmayman demak birni unga sherik sifatida olamiz sakkizga birni qo'shamiz nechi to'qqiz to'qqiz uchga bo'linadimik ketadi besh yo'q yo'q demak to'rtni sherik sifatida olamiz beshga to'rtni qo'ysak to'qqiz demak uch ketdi e'tibor qilamiz do'stlar mana shu sonlarda ya'ni olti million to'rt yuz ellik sakkiz ming bir yuz ellik to'rt degan sonimizda o'chmagan raqam qoldimi yo'q qolmadi demak ana shunday de, hamma raqam o'chib ketadigan bo'lsa demak do'stlar men bu songa ha degan javobni qo'yaman ya'ni ha degani mana shu olti million to'rt yuz ellik sakkiz ming bir yuz ellik to'rt uchga bo'linadi de degani Xoş dostlar bunu tekşir kuramız. Bu şu de bunu tekşir 3, 3 kez bölünerdi. Demek 3 bölünen kayarlaşalımız. Gitti. 8 yok yok. Demek 8 kez, 8 kez, 4 kez yordam kez 8 kez 4 kez 12. Demek 12, 3 kez bölünerdi. gitti. 2 yok yok yok. Demek 2 olduğunu kuşamadı. 8 buldu. oldu. 8 kez, de yaptı. kez bölünmeyim. Demek yana bitti yordam imkanı var bizlerle. u ham ko'nmasa yana bitta chaqiramiz kerishdik ikkiga oltini qo'shamiz sakkiz sakkizga yettini qo'shadigan bo'lsa nechi bo'ladi o'n besh o'n besh uchga bo'linganligi uchun do'stlar uchalasini mana ochirkelsdik oxirida bizlarga do'stlar mana beshning o'zi qoldi demak besh raqami uchga bo'linmaydi besh uchga bo'linmaganligi uchun demak ikkinchi sonimizda ya'ni xo'sh 3 million sakkiz yuz degan sonimizda 5 raqami qolib ketdi demak bu 3 million sakkiz yuz soni do'stlar nima bo'lar ekan yo'q ya'ni 3 ga bo'linmas ekan esidika demak do'stlar e'tibor qilamiz olti yetti sakkiz to'qqiz besh to'rt ikki bir xo'sh do'stlar quyidagi sonimizda o'zimiz tekshirib ko'ramiz demak bizlar quyidagi sonimini tekshirib ko'ramiz ya'ni 67 yetti million sakkiz yuz to'qson besh ming to'rt yuz yigirma bir degan sonimizni hozirgi qulay usulimizni tekshirib ko'ramiz ya'ni oltini o'chirasizlar yettiga sakkizni qo'shamiz o'n besh u o'chadi to'qqizni o'zi o'chadi beshga to'rtni qo'shsak to'qqiz demak o'chadi ikkiga bir o'chadi manaqo'ydim Hmm, demak bu son nima bo'ladi uchga bo'linadi hammasi o'chib ketdi uchga bo'linadi demak de birontasi qolib ketsa bo'linmaydi degan javobni beramiz videomiz yoqqan bo'lsa albatta layk like bosing kanalimizga obuna bo'ling videolarimizni do'stlar kuzatib boringlar bundan keyin o'sha qolgan sonlarni ham juda yam qulay usullarini kanalga joylab boramiz